Assalomu alaykum, mahr qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda 6 oylikdan 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlar uchun ishtonchani qanday to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Avvalgi videomizda biz bolajonlar uchun mana bunday jimpirchani to'qilishligini ko'rib chiqdik. Bu komplektga bir dona mana bunday zangora ip ketdi. Mana shu jimpiri uchun ozgina ortib qoldi. 100 grammi 300 metrlik ip, Turkiyaniki bonbon ip. Bir babin ketdi. Mana shu jimpirchaga endi bugun ishtonchasini to'qiymiz. Bu jigarrang ipimdan ikkita olgan edim. Ko'ramiz ishtonchadan qancha otib qolishiga qarab turib shapka yoki pinetgacha to'qiymiz. Endi ishtonchamizni boshlaymiz to'qishni. Qo'limizga ipimizni aylantirib olib, kurchogimizga mustahkamlab olamiz hamda 100 ta zanjir olamiz. 2 ta, 3 ta, 4 ta 5 ta, 6 ta 100 ta zanjirni ovalinglar. Mana 100 ta zanjirni ovaldim. Endi to'g'rilab ushlab kelib aylanib qolmasligi uchun mana shu birinchi zanjirga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi havadan 3 ta zanjir olaman. 1 2 3 ta zanjir nakit qilib, yonidagi zanjirga nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Nakit qilib, keyingi zanjirimizga ham nakitlik ustuncha. Nakit qilib, mana bu keyingi zanjirimizga ham nakitlik ustuncha. Har bitta zanjirimizga bittadan nakitlik ustunchani to'qib olamiz. 100 ta nakitlik ustuncha to'qiymiz. Oxirigacha to'qib olinglar. Mana olib keldik. Endi mana bu tepa qismiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3 nakit qilib mana bu ustida mana buni ustiga 3 ta zanjir oldik. Mana bu yonidagini qabariq ustuncha qilib to'qib olamiz. Ishtonchamizni rezinkasini to'qiyapmiz. Tepa qismidan pastga qarab ketadi. Nakit qilib, keyingisini yassi ustuncha qilib olamiz. Bitta yassi, bitta qabariq ustuncha qilib to'qib olamiz. Nakit ustidan tepaga ko'tarib olib, nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Nakit qilib orqa tomondan orqaga ko'tarib olib, orqaga to'qib olamiz. Bu yassi ustuncha bo'ladi. Nakit qilib oldi tomonga tortib ko'tarib to'qsak qabariq ustuncha, orqa tomonga tortib to'qsak yassi ustuncha bo'ladi. Bitta qabariq ustuncha nakit qilib orqa tomondan o'tkazib, buni orqaga tortib olib, orqa tomonga to'qiymiz yassi ustuncha. Mana shu holatda aylantirib kelib olinglar. Mana to'qib kelib oldim, qabarig'ini to'qib olib, mana bu havodan olingan zanjirni tepa qismiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Nakit qilib mana bu qabarig'ini qabariq qilib to'qiymiz. Nakit qilib yassini yass qilib to'qiymiz. Nakit qilib mana bu qabarig'ini qabariq to'qib olamiz. Nakit qilib yassini yass to'qib olamiz. Nakit qabariq ustuncha nakit
Yassı üstün içi. Qabarığını qabarıq taqıyımız üstüden. Yassısını arka tamamen tartıp taqıyımız. Mana şu halatda sizlarga qancha uzunlikdagi rezinka kerak bo'lsa, shuncha to'qib olasizlar. Mana 6 qatar yoki 5 qatar to'qib olaman. Hozir 3 qatar to'qidim. Yana 3 qatar yoki 2 qatar to'qiymiz, ko'ramiz. Balandligiga qarab to'qib olamiz. Mana 6 qatar to'qib oldim. Mana shu holatda bo'ldi rezinkamiz. Endi pastki qismini naqshini to'qib olamiz. Havadan 3 ta zanjir olaman. Mana shu havadan olgan zanjirim ostiga yana bitta nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Nakit qilib mana bu bitta zanjirni tashlaymiz. Keyingi zanjirga nakitlik ustuncha. Nakit qilib yana mana shu joyga yana bitta nakitlik ustuncha. Nakit qilib mana bu oradagi zanjirni tashlab, keyingi zanjirga nakitlik ustuncha. Mana shu joyga yana bitta nakitlik ustuncha. Orada bittadan zanjir tashlayapmiz. Keyingisiga ikkita to'qiyapmiz. Bitta. Ikkita. Bitta tashlayapmiz, keyingisiga to'qiyapmiz. Bitta. Mana shu joyga ikkita. Bu qatorimizni mana shu holatda to'qib chiqasizlar. Bitta tashlab, keyingisiga ikkita to'qiymiz. Bitta. Mana ikkita. Mana shu holatda aylantirib chiqinglar. Mana to'qib kelvaldik. Endi birlashtiruvchi zanjir bilan mana bu tepa qismiga birlashtirib qo'yamiz. Havadan ikkitagina zanjir olamiz. Nakit qilib endi har bitta zanjirimizga bittadan nakitlik yarim ustunchani to'qib olamiz. Yarim ustunchani to'qish uchun nakit qilamiz. Yonidagi zanjirdan nakitimizni tortib olamiz. Uchalasini baravar o'tkazib olamiz. Nakit qilamiz. O'tkazib olib, kuruchogimizda 3 ta qoldi. Uchalasini hammasini baravar o'tkazamiz. Buni nakitlik yarim ustuncha dedi. Bu qatorimizni nakitlik yarim ustunchalar bilan aylantirib to'qib olasizlar. Izlang, mustaqil to'qib olinglar. Mana to'qib kelvaldim. Endi buni ham tepa qismiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Havodan ikkita zanjir olamiz. Mana bu ikkitaligimizni mana shu 3 ta zanjir olamiz bu qatorda. Mana shuni ostiga yana bitta nakitli ustunchani to'qib olamiz. Nakit qilib mana bu bitta zanjirni tashlab, mana bu keyingi zanjirga yana ikkita to'qib olamiz. Mana bu birinchi qatorimiz takrorlanadi. Nakit qilib mana shu joyga yana bitta nakitli ustuncha. Nakit qilib bitta tashlab, keyingisiga ikkita nakitli ustuncha. Naqshimiz mana shu ikki qatordan iborat bo'ladi. İki qatorda bitta naqsh chiqaveradi. Keyingi qatorimizda esa har bitta zanjirimizga bittadan nakitlik yarim ustunchalarda to'qib olasizlar. Mana shu holatda mana bu ikkitaligimizdan 9 qator to'qiymiz. Mana bu ikkitaligimizdan 9 qator to'qiymiz, mana bu yarim ustunchalardan ham 9 qator to'qiymiz. Keyin birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana 9 qatar to'qib oldim. Mana naqshimiz mana shu holatda bo'ldi. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta mana bu 9-chi qator. Endi mana shu joydan ayiqchasini to'qib olamiz. Bu tomondan ham teng betlalarni olasizlar. Sanab olasizlar, bu tomondan ham sanab, mana bu joyga belgi qo'yib olamiz. Mana belgilab oldim. Bu tomonda ham 50 ta nakitlik ustuncha bo'ldi. Mana bu
1, 2, 3, 4 deb sanaganimizda. Bu tomondan ham 50 ta nakidlik ustuncha bo'ldi. Endi mana shu joydan hozir havodan 3 ta zanjirni olib 2 ta zanjir olamiz bu qatorda. Nakidlik yarim ustunchalarda to'qib olamiz. Belgilagan joyimizgacha to'qib boramiz. Har bitta zanjirimizga bittadan nakidlik yarim ustuncha. Belgilagan joyimizgacha mustaqil to'qib olinglar. Mana bu o'rtasidan boshladim. Mana birlashtirgan joyi sal pal bilinib turibdi. Mana shu joyda to'xtagan edik. Mana shu joydan boshladim. Mana shu joyini o'rta qilib oldim. Mana belgilagan joyimizgacha to'qib oldik. Endi belgimizni ipimizni olib tashlaymiz. Mana shu joydan endi mana bu boshlab mana shu to'qigan joyimizgacha oyoq tomonini bir tomonini to'qib olamiz. Mana bu orasiga 1 2 3 ta zanjirni to'qib olamiz. Mana birlashtiruvchi zanjir bilan tepasiga birlashtirib olamiz. Mana. Mana shunday orasiga zanjir to'qib oldik. Endi havodan yana 3 ta zanjir olib, to'qimamizni boshlab ketamiz. Nakid qilib mana shu havodan olgan 3 ta zanjirimizga nakidlik ustuncha. Nakid qilib bitta tashab, keyingisiga yana 2 ta nakidlik ustuncha. Bitta. 2 ta. Nakid qilib bitta tashab, keyingisiga ham 2 ta nakidlik ustuncha. Bitta. Yana shu joyga 2 ta. Mana shu holatda mana bu joygacha kelib olamiz. Mana bu joygacha kelib, mana bu joyini ham ko'rsataman. Mana bitta tashab, keyingisiga yana 2 ta nakidlik ustunchani to'qib olamiz. Nakid qilib mana bu 3 taligimizni o'rtasiga 2 ta to'qib olamiz endi. Bitta nakidlik ustuncha nakid qilib mana shu joyga yana bitta nakidlik ustuncha. Endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana shunday holatda bo'ldi. Bu qatorimizda keyingi qatorimizda har bitta nakidlik ustunchalarimizga bittadan nakidlik yarim ustunchani to'qib olamiz. Mana shu holatda bizga qancha uzunlik kerak bo'lsa, mana shu naqshimizni to'qib olamiz. Bu qatorda nakidlik yarim ustunchalar bilan to'qib olasizlar. Keyingi qatorda mana bu naqsh to'qiladi, keyin yana nakidlik yarim ustuncha to'qiladi. O'lchab, balajonlarimizni o'lchab, bo'yini o'lchab, qancha kerak bo'lsa shuncha to'qib olamiz. Men ham o'zimga qancha kerak bo'lsa shuncha to'qib olib sizlarga sonini aytaman. Mana to'qib kelib oldim. Mana shu holatda bo'ldi. 9 qator, mana bu 2 taligidan 9 qator nakidlik yarim ustunchani to'qib oldim. Hammasi bo'lib 18 qator bo'ldi. Endi rezinka tag tomondagi rezinka qismini to'qib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olaman. Nakid qilib mana bu yonidagi zanjirga nakidlik ustunchani to'qib olaman. Nakid qilib keyingi zanjirga ham nakidlik ustuncha. 3 ta nakidlik ustunchadan keyin bitta qisqartirib olamiz. Nakidlik ustunchani nakidi, keyingisida ham nakidlik ustunchani nakidini to'qib, uchalasini baravar to'qib olaman. Yana 3 ta nakidlik ustuncha to'qib olaman. Bitta, 2 ta, 3 ta. Yana bitta qisqartirib olamiz. Nakidlik ustunchani nakidini to'qiyman, nakid qilib nakidlik ustunchani nakidini to'qiyman, uchalasini baravar to'qib olamiz. Yana 3 ta nakidlik ustuncha, yana bitta qisqartiramiz. Mana shu holatda aylantirib kelib olamiz.